bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishlarni qarshi olamiz mana abdulloh yolun qadrli ko'rirmanlarimiz bugun ikki ming yigirma uchinchi yil iyul yakshanba har yakshanba kuni at deganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan mayli vatanimiz sharq turkistonga aloqadar bo'lsin va yoki dunyo kun tartibidagi muhim xabarlarni qisqa analiz an shaklda huzurisuni kelami mana e, hashpash tugucha bugun hini bashinchi kun turibdimiz ilgarki programmamizda va bu hiyni inshaolloh noi xosal bilan albatta qo'limizdan kelgancha yurkimizni chunki yerimi shu vatandaki aziz xalqimiz urug' tuqqonlarimiz bilan ularni sig'inish o'tida puchiyotgan kayfiyatda dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimiz hiytni o'tkizdi Inşallah, xuşal, bilən, olsa, bilən, bu şundaq olğan bolsun, inşallah xoşal xuramlıq bilan o'tkizgan pulishlarga tilak tashimiz. Unda qolsa oldi bilan bu hafta jaryonidagi, bo'shim xabarlar bo'lsa mavzularga bir ko'z yugurtib o'tayin. Birinchi xabaringiz Bedeti Xitoyning jinoyatlar haqida qaror chiqardi. Mahmud Abbosning Sharq Turkiston haqidagi safsatlarga qarshi o'zaro bayonot e'lon qilindi degan mavzularimiz bo'ldi. va sharq turkistonda qo'rchoq amaldorlarning o'rniga xitoylar almashtirilmoqda uyg'urlar haramga borgan ikki milliondan ko'p hojining arisida ko'rinmadi amerika prezident nomzoti uyg'ur degan nima inamrka xitoy bilan tinchliqda birga turishga tirisidi mn bir xitay tayinlandi İskem 2023 il qurban heyit münasibəti ilə çöng tutduki heyitləşmə fəaliyyəti ötküzüldü. Demək bu həftə cariəndəki xəbərlərimiz, ən məyüm xəbərlərimiz bunadır ibarət. Burada birinci xəbərdən başlayıb göz yördəyə. BDT Xitayının cinayətlər haqqında qərar çıxardı. Qədərli görmədirmiz. Əlbəttə bu turdiki nurgun qərarla hər həftə digədə çıxıb otur. Xitayının

Karar çıkarlandı. Bu Türkiye'deki hem bu şu ailesi uğraktu kadar haklıdır. Erz Sungan, gayrinasırmaz. Çıkardılgan kararda Uygurlar, Uygur ve Müslüman Bolgallık sebepleri tutkun kalındı. Hıttayın bu konmuşi hala tutqun tutkun Bolgallık bulup, Hıttay kişilik ve kokunu sistemlik döpsende dep bu şekilde karar çıkan da Bedettedim. buni bu shaklda atash bilan birga xitoyni xalqaro kishilik huquq xitobnomasini ikkinchi moddasiga xilofli qildi deb BDT. bildirilishicha bu haqda aruz sunilganda keyin btni xohlagancha tutqun qilish ishlari gruppisi de qarab chiqib chiqqan va xitoyni o'zini oqlashiai fursat berilgan u shunda ari sunildi bunia qandaq javob berisin deb normal shaklda Amma barlığ tərəfdən qarab çıxırıldıqdan dən ki, Xitayma özünü əlbəttə ağlaydıqı bilməsliyi qarab da bu oturuğu qoyilğan dialoq qarda. Onun kəndən ən axırda hər tərəftəki məsələlərə qarab çıxırıldıqdan dən ki, təminli digən təminlənmiş paketlərə əsasən BDT yuqurdiki qərarını çıxırğat. Bu vaxta İstanbulun Zeytunburnu Kazlıçeşmə mədəniyyət mərkəzi xəbərati elan qılışığını əjilib көріп тұрғын оладық. Иғынды сөз қылған адвокат Гүлден Сөлмәз ғаным бейдетінің қарарының мәзмуни вә әхмейтіні тұныштырған ұл сөзі дә. Бұ ақты бейдеті қарар шықарған ішкен, лагерлерді зиян кештік ұшырған кішілерінің құйып берілішіні тәләп қылдығанлықыны. Бұ қарарға асасынып лагерлерінің қайты текшіріш керектікені, Қытай жинайы қылмешіні итирап қылып, еғвеліш лагерлеріні дәрхал тақап, tutub durulub atqan kişilər halı quyub verişi kerakligini bildirgan. Güldan Sönmaz qadın. Bildirilishə BDT-nin halıqən tutqun qəlissi görəpdi. Nigmat Xəmid Tacinsə imin və Dilşad Oralbay Qatarlıq siyanggəşlikke uçurğocularının səbəpsiz tutub durulışı BDT xitabnaməsinin 3-cü, 6-cı, 7-ci və 9-cu tarmaq maddələrinə xilaf ikarligini təfsir şərqiqlıq onların tutub durulışının heç qanuni əsası yoxluğunu müayenləsdirgan. xizmatkoryaa 3 shaxsnin ayblashi va sotlanishi to'g'risida hech qandaq uhurni yo'qligini ularni odil sodlinishining tehimi mumkin emasligini bayqagan hammidi muhimi xizmat ko'rpisi yani ziyonkashlik kuhir qo'lga qoyilishi va tutib turilishini sababi bu uyg'urlarning uyg'ur milliti bo'lganligi musulmon bo'lganligi sababdan shunday millionlarcha uyg'urlarni tutib turilayotganligini ta'kidlagan xitoyning bu qilmishi xalqaro kishilik u kitobnomisni ikkinchi maddisiga xilof ekanligi ta'kidlangan albatta oldimizdagi kunlarda bunu buni qandaqqi xitoy konsulai berib bu masalni bedatadan qaror chiqqan ekan man buni oxirigacha buni keynida turaman buni surishni qilaman degan shaklda bayonoti va albatta ko'rimiz oldimizda kuladi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak mahmud abbasnin sharq turkiston haqidagi saf satilarga qarshi o'rtoq bayonot e'lon qilindi albatta bu xabardan xabar topmag'an hech bir xalqimiz e, qolmasa kerak mahmud abasni xitoy ziyoratida e, o'ttirg'u qo'yilgan o'rtoq bayonotdiki bu saf satilar dunyoda g'ulg'ul qo'zg'ude albatta turkiyadami va dunyoni har qaysi joylarida xilma xil

birlikini ziyorat qilib bir turkum tashkilotlar masalan falastin ulmonlar birligidigi boshchiligidagi hay'at yigirma to'rtinchi iyun xalqaro shar turkiston tashkilotlar birligini ziyorat qilib albatta e, u tashkilotlara emas balki boshqa tashkilotlar bilan birlikda masalan qaysi tashkilotlar turk dunyosi yo'rik turkman birligi falastin ommaviy tashkilotlari va boshqa ommaviy tashkilotlarni ishtirok qilishi bilan o'tkazilgan o'rtoq axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi ham mahmud abbosning kagan ziyorat o'makga hammasi mahmud abbosning xitoy ziyoratidagi o'ttirib qo'yilgan bu safsatilar albatta u o'rtoq bayonotda mshu xitoy tarafda turi bildirilgan bir bayonot tdi mshu xitoyni irqi qirg'inchilik jinoyatini terrorlik radikallik bo'lgunchilikka qarishturish degandek baholar bilan pardozlashga uringanligi buni sharq turkiston xalqini qattiq beoram qilganligi o'rtoq bayonotga ishtirok qilgan tashkilotlarnin buni qorishtirdiganligi va norozilik bildirdiganlii ta'kidlandi bu xitoy e, ziyorit mahmmad abbosni qilgan safsatiarnii uyg'ur xalqini e, ig'ir e, norozi qilganligi sabablihamd turkiyada ham hammamizga ma'lum bu e, turkiyadaki muxolifatchi Öktüçü partiyelerinin ki reisi. Devlet Bahçeli, naidi küçülük tarihi de belki ötken evde ki haberimizden beri intayin küçülük bir şekilde Uyghur halkını bu şekilde ifadeleşinin e, intayin vehimilik bir iş işgallikini bildirip naidi küçülük söz kılgandı. Bu mu elbette kulgulu kuzgu diye bunun kendinden elbette keçürüm sorgan şekilde kuddi. Bunların hepsi Mahmud Abbas'ın sözlerinden hiçbirinin ki Palestin halkıya vekilli kılamaydı halkını bildirip mesela Palestin Ölüm Ağla Birliği'nin e, reisi e, Nevvaf Tekrurum. Hatta ki yukarıda ki e, bu haber çıkıp devlet bahçeli bu naralılıkını bildirgen deyin ki e, Palestin'in ki turkiyadagi alhixonisi qanaa yuqoridaki bayonotni e'lon qildi mahmud abbos bundaq demagandeydigan sheklda e, ammo lekin yerdagi tashkilotlar bo'lsa hatto palastin tashkilotlarimi ham xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligimi bu shaklda bayonotning e'lon qilinibham agarda mahmud abbosning degani rost bo'ldian shoib qolsa agarda biz xitoy qilib qo'yibdi deydigan e, mahmud abbosnin xabari yo'q bo'lishi mumkin emas o'rtaq bayonoti bor chunki xitаy tashqi ishlar minнiсtrligini buni agarda palaсstin xalqi mahmud abbasningi hech qanday xabar yo'q dei deb тuркияdagi пaлaстin әлшіxанi bos әлшхан e'lon qildi qolsa bu bayonot kupoya qilmaydi mahmud aббасniң ө'zi chiqib o'zinің хабрсіз қытайдың нұмыссыздығы барғо e'lon qilib olia unda qo'lsa buni inkor qilgan shekildi uy'ur xalqinы білдіріп bu biz aslo palastinni mavqasi maydoni bu emas degan shaklda bayonot e'lon qilish kerak Bu bo'lmasa u quruq bu bayonotni hech qanday kuchi yo'q deb buni bildirdi va kelgan tashkilotlarning hammasi bu yerdagi o'ziniki e, maydonni uyg'ur xalqining xalqini bildirdi Shunaqla e, Og'uzxon so'zlarida yani bu yerdagi bayonotda e, ham kelgan ziyoratchilarga rahmat aytish bilan birga turkiyadagi e, Dövlət Bağçılı, Millətçi Hərəkat Partiyasının rəisi şunlar: "Kin, Paləstin məsələsi məclisdə oturuğu qoyulğan bir məsələ ötmədən bizin məsələləblik. Onu çəkli deyə İ partiyədən bir millət vəkili Kürşat Sürlər əpdəminə oturuş çıxışlar. Həmsəki həm Dövlət Bağçılığa, həm İ partiya millət vəkili Kürşat Sürlər əpdəminə bu Uyğur xalqının yenidürğənliyi üçün rəhmətini bildirdim. Məsən Kürşat Sürlər." Xoş, yana bir xəbərimiz kəsək, Şərq Türkistan'da qorxaq amaldorların oruğuna Xitaylar almashtırılmaqda. Hər daim e, Xitayğa qançılıq, qançılıq qısan qıl ki, e, bu qorxaq amaldorlarınki ağibətinin nə qədə baş verdiyini tarixdən bu gün görüb kəliyatamız. Ya vəkşilər öldürüldü, ya ki nürğun e, böhtan cinayətlə atılıb, axırda e, yilləçi millatini ezish uchun xizmat qilganlarni bu, bu dushmanga chiroyli ko'rinamay qandaq hayron bo'lganligini bilamiz bir shaklda ularni o'rnini yo'qitish uchun tirishilganligi ma'lum bir masalada bu shunin jumlasinda ishga bo'ldi xitoy rejimi shu tashviqot organi bo'lgan tangritog' to'riagi xabrdi yigirma beshinchi iyundagi xabari 14. uyg' o'n to'rtinchi navbat xalurl

demaydigan so'z shekili albatta xitoy akillariqan degan qo'g'irchoq bu nima oldi tashlab berilgan bo'lsa shuni o'qiydde bu yasin sidiqd bu yil to'rtinchi oyda bu yasin sidiq intizom va qonunga ig'ir xiloflik qilish degan bahoni bilan tutib takshirilgan va o'ttiz birinchi may bosh kotiba qoldirilganli rasmiy e'lon qilingan deydi buniyig'indi yana de mat tursun turdimamat e, bu atalmish g' mahkamasini muavin bosh tabtilik vazifasidan qoldirilgan bo'lуb uniн о'рnуga van isimli xitаy аyял аlmashtirilgan uнdан башhqа qочак amалдар пaха rozi almish р xitаy режими sharq turkistаn кылгандан бери abtonoмiya tuzumini ijro qiliyатmыз an mani nurg'uniyadi bosh e, nima e, rais uqm amiyat avtonomiya tuzumi dimi uyg'urlar bosh qurayotgan uyg'ur bu yerda nurg'un asoslik vazifada uyg'ur bo'lishi kerakligini yozuvdi ammo lekin amiiyatda qarab qoai yuqurdagi amaldorlari hammasidagideki yani qandoq bir idora idoraga qarasangiz hammasini xitoy va muavillardan hamısı, yuqurdikim hamısı muavin, muavin hamısı heç qandaq kerak kenmaydigan payitimi xizmatlar edi. Becharlar məşə, naminədin kəgən məşə maymaqhtelərin içində oylab kitdigandagər zərləçi vicdanı olsa bu becharlar. Qonçilqaldır Nurbekət hətta rəis oğlan, rəislə məhəmmis qorxaqlıq edəni bilməz qoydum. Rəis oğunun bolsam qandaq bolsa bir şəkildə onların yoqutluqlanıqını bildəndim məşə.

yo'qotilgan bo'lsinmi yana behudlarh una xizmat qilishdan boshqa chorasi yo'q bechoralarniki haqiqatdan ichinishlik masala xitoyni qanday o'ynayotganligi bu vatanimizda. xo'sh uyg'urlar haramga borgan ikki milliondan ko'p hojini orasida ko'rinmadi o'tgan afta biz buni kun tartibga olib kelgandik. uning oldida uzun bir xabar bilan kun tartibga olib keldik. Xitoyning o'zining organ mil bu yilqi haj o'mak masalasida e, uyg'urlarning ko'rinmay yotqanligi achiqqan e, xitoy ichidan e, achiqqan e, tungan musulmonlar namo an z kanligini kun tartib bu qanchal'an arab tili bo'lsin ingliz tili toada e, kan tqii musulmonlarga bu shuni e, munosibatlik e, bir xabar hammamizga ma'lum bu ulug'

bu yil iniq ko mayli u yerdan olgan xabarlarimiz bo'lsin ya'ni bu ahvol xitoyningki qaysi darajada xalqimizni ezivotqanliii eniq ko'ra bo'lgan masani bu har qaysi tillarda davomli kun tartibga kelishi kerak bo'lgan masla. masala hattoqai

Ee, şunga Tanzania'yu bayram eden başladı 58'den başladı 30. yılında acaba cemi üç gün demeliş kuyu piyoldu da ve demelişten tanışmaya da galakani ilan kıldı. Karapınar. Bir gün kiyin. Ben o muşunla pütün koldiğim ki öylece bu rezilliklerin numarasılaqlarla kılıvadı daktay. Ee, bütün e, yukarı diyedim dek e, boyun. Çünkü e, alaaklisi katiliş kambosak mı? ham e, saudiydiki masalan shu yerda turyotqanlardi bo'lsin normalda butunlay bizni xalqimizni atlas ko'ylak do'ppi kiygizib dunyoshng xitayni bayriqini ko'targizibbiz ach quyapmiz uyg'urdga shundaq rohat quyvat e, totab safsatini sotii to'xtamayapti bu manzilimi bu yil yo'q ya yani. imati bu yil hatto xitoy virusidan keyin butun xabarlari qaraydigan bo'lsak biz u yerda san ilgarishuna butun davlatlarniki ammo virusning keyingi ki, bo'lgan bu butun chaklimila har xil tadbirlar amaldan qoldirilgan ya'ni tarixdagi eng ko'p hojilar kelgan yil deb saudiya arabiston hukumati shunday dei de. ikki yarim milliondinmi ishib ketganligini bildirdi ammo bizni shuncha bola xitoy e'lon qilgan sondiki o'n bir million degan bo'lsinmi u xalqniki bira preen chiqamaan ko'ryapmiz mana bu xitoyning eng chon jinoyatlarini isbotlab turdigan shuning uchun haramda yuqorida chiqdi turkiya diyonat ishlari raisi adi albash professor shuxitynizulmini butun dunyoda shu yerda sakson sakkiz modan ko'p turkia bu yil turkiyadan shu yerda arafat kuni qilgan duosida uyg'ur xalqinig sharq turkiston xalqining zulmdan qutulish uchun duo qildi va turkiyadagi tunil'an davatchi e, muhammad ali yildirimni maxsus arafat kunida o'rnatilgan programmada e, yig'lab turib uzun uzun duo qildi xalqimizning qutulishi uchun xitoyning bayram bo'lishi uchun xo'sh yana bir xabarimiz kelayli amerika prezident nomzoi uyg'ur degan nima afsuslanarli bir ish bo'ldi desak bo'ladi bunun hücum mu elbette. Amerika Cumhuriyetler Partisi'nin şükürün 24. yıllık prezident namzati. Nöbetki Miami şehir başlığı Fransız Suarez. Iı, ıı, bu radyo programması riyasetçinin Uygurlar hakkındaki sualığı düş gelip, ki Uygurlar hakkında ne mi bilsen o bu digendik. E, Uygur digen ne mi edip, bilenmeye kaldı da bu söylenemdi. Bunu düşünemeye kalıp kalamdı bu yerlerimde. Bu bu degan so'z bu ovozliq bir so'z so'zai butun ijtimoiy tarot vositalar taqili ketganda ekin nur'un xalыqаrаliқ axboрoт nemis taa ko'plab til masalan cnn e, bu vaqtgi xabarda fransuz suaris yigirma sakkizinchi o'n bir ziyoratini qabul qilganda qilgada siz keyingi faollzda uyg'urlar haqida to'xtalamisiz e, deb so'ragan u nima degan rioaki uyg'urlar deb qaytilgan lekan suvaris uyg'ur degan nima deb so'ragan u programmani oxirida yana bu haqda izini bildirgan uning bu hayron qolarli javobi CNN Fox NBC kundilik uh, pochta gazeti forbes anadula nufuzliq axborotlar keng tarqaldi chunki bugun har bulupmi amerikada eng ko'p tian uyg'ur masalasi bu shunday bir sharoitda bundoq bir vaziyatda mayli dunyoni narida bo'lsa uyg'urni bilmeydiğen bir siyasetçinin bulup mu Amerika'ya prezident bulmen de vatkan bir siyasetçinin bununla haber habersiz kılışı bilmeyi kıtım kayıt kayıtı sual sorarsın bunu düşünemem ya ki bilmeyi kılışı kubul bir şunun için kün tertip oldu da, bu dünyanın her ahbaratlarında. ve <laughs> bu iş bu olaka yüz belgen deyken arka mı haber kılındığa deyken derhal bununla bu programı deyken çünki beləşki məcbur oldu. Fransız suarısı. Şu gün yana CNN-ə bergən bəyanatında özünün uyğurları bilmədiyigənləyini inkar qıldı və əlaqədar ziyarət etdiyi təəncibib özünün uyğurların azab və qəbuatlərdən obdan xəbəri barlığını, uyğurların öz etiqadı səbəbi ilə qul qılınıb atqanlığını, Xitayın insani hüquqlarını dəfsəndə qılıb atqanlığını, əlaqədar radio ziyarətində riyasetçinin tələffüzünü anqırıb ola bilmədiyigini bildirib, şo riyasetçinin tələffüz tələbbü səbəbi ilə bu shaklda bu ish yuz yuzbadi degan shaklda o'zini oqlashga tirishdi bu tirishdib bir ovozbai keraki yo'q uni qo'yishga kundalik xabarimizda demak bu shaklda ə... blinkon amerika xitoy bilan tinchlikni birga turishga tirishdi bu so'z albatta bizlar uchun hayron qolarliq so'z b bo'ldi albatta chunki amerika shuncha vola xitoyningki amirikaning manfaati uchunmi qanchalik zo'r ziyon elib kelayotganligini amirika an yaxshi bilsa kerak nurg'un jazolarni нұрғын nurg'un atrofdagi өзінің, ishtibahash davlatnii xitoyga qarshi nurg'un ishtibahlarni qildi balkim bir yil jarayonida sani sanab біз biz xabarni bu shundoq bir sharoitda ham oxirgi ziyorati qannla deyilganligini hammasi bilamiz bu shaklda xitoyni qancha qancha ko'raan siri xitoy qancha deganimni qilaman degan sira bu so'zlardan Amerika xuddi bir xil yumshab qolgandek bir kayfiyatni his qildi inson tramp haqiqatan xitoyni adibini ravs beribdikan nema qanday gap qilsa butunlay shu keskinlik bilan xitoyni majbur akilib u usti ustiga hasilab jazo bir bajni yuquritib turib shun imzo qo'yishga majburlagan kunlarni eslab qoldiu insonba'zida chunki amerika qancha yumshoq bo'lgan siri voy bildi bu narsa qilmadi degan siri xitoy eshva'aligini ko'ryapmiz bu yerda yigirma sakkizinchi iyun nyu yorkda o'tkazilgan bir yig'ilishda tashqi ishlar ministri antonio blinkin xitoy yoia to'xtab amerikani kaskin riqobat ichida chuqum xitoy bilan tinchliqdi birga turadigan amal tepishi kerakligini xitoyni iqtisodiy taraqqiyotini amerika davlat manfaatiga uyg'un ekanligini ta'kidladi e, bu so'z shu so'zida xitoy yo'qolmaydu bizmi yo'qolmaymiz biz chuqun birga mavjud bo'lib turadigan shunaqa tinichlik ichida birga turadigan amal tepib chiqishimiz kerak deb buni ta'kidlagandi e, yana Blinken amerikani xitoy bilan iqtisodiy munosabatni uzmaganligini aksincha Bultur ikki taraf ssini tarixdagi eng yuqori saviyaga yetganligini garchi Amerika hukumati xitoyning mingga yaqin shirkat shaxs va organlarga jazo yurgizgan bo'lsa xitoyda tizimga oldirilgan 48 sakkiz million shirkat borliii qaratmiliq jazlarni in oz nisbatni egallaydi xitoyning taraqqiyotini to'sishning amrikaning davlat manfaatiga uyg'un emasligini amerika xitoyning iqtisodiy jihatan taraqqiy qilishini xohlaydianli buning Amerika davlat manfaatiga uyg'un ekanligini qayd qilib o'tgani dünyada bir gün Hıhtay terakki kılıp Hıhtay muşunda garip Америка Amerika en başta desek buldu. Şunda kolla bunu semirtip bunu küçülendirip bir gün dünyanın bir şey kapalığa buluvatkan Hıhtay'ını huddi bilmeydi gandak bunun terakkiyatını aciz iletişinin Olur. Belki bu mu elbette e, siyasi analizciler kılmakla analiz kılışı mümkün. Bu bir siyasette e, aldığı başka orqasida boshqa bo'lishi ehtimolga niat yuqori deb qarash qbdi bu bushu xitoyni biroz yumushlaydigan gap bo'lishi mumkin uni albatta ko'ramiz blinkin yana yuqori so'zlarga ilova qilib amerika bilan xitoy orasidagi munosabatning uzun muddatli raqobat munosabati ekanligini, aniq oxirlish nuqtasi yo'qligini ta'kidlash bilan birga Amerikaning turli cheklash tadbirlari orqali mablag' va texnikalarning xitoyga iqib ketishini to'zish haqida boshqatir bu riqobatda ustunlikni eglashga va kelgusi taraqqiyot yo'nalishini kontrol qilishga kafolatlik qilishni umid qili biz san menin dushmanim emasan dunyoda diplomatik tilda shundoq deb turib chiroyli so'zlar bilan san meni riqobatchim degan shakldayani dushmanim degani aniq teilekin riqobatchim man sh yuqoridagi narslani butun kuchim bilan saalava

Birleşik Devletler Teşkilatı Başkanı Antonio Guterres, 26. iyun... ...Hıçtay Bukhra'sı şu kavlayanlığa geçirilir. BDT'nin muavin başkanı, koşumçu BDT terakkiyat plan ...organının yardımcı başsızlığına teyit ilan kıldı. İnsan dikiz güldür yani. Yani bu, Hıçtay'ın bun çuvala setçiliki... ...BDT'nin, işçi olsun, dünyada da olsun...

boshligi bo'lgan ikki ming o'n to'qqizinchi yildan buyon bdtni bosh kotib yordamchisi qo'himcha taraqqiyot filiali mahkimasi siyosat idorasinin boshlig'i qatorliq vazifalarini o'tagan bunid burin shu hovliham birlashgan illatlar tashkiloti sistemasida ko'p xil vazifa o'tagan va shunaqaa bdtnig bosh shtabi hamda osiyo tinch okean yevropa va o'rta osiyodiki ko'plagan rayonlardiki ish boshqarmasida boshqarmalarda ishlagan ekan hu ha xitoydagi tunje universitetini bitirgan bo'lib keyin amrika stevnes tabiiy pan va sanoat fanlari instituti va kolumbiya universitetidan magistrlik unvoniga erishgan bildirishicha u b eng yuqori darajalik vazifaga tayyinlangan xitoy amaldori hisoblangandi xitoy yillardan beri birlashgan davlatlar tashkilotining mayli iqtisodiy jiat har qaysi organlarga yordam qilish masalasida bo'lsin

buni butunlay siliqlashtirib o'tkazib o'tish uchun butun kuch ulantirish qaliqamizimiz mushundoq bir irqiy qirg'inchilik eng oxirida oxirgi vazifani vazifadan ayrilishnin oxirgi minutlarda e'lon qilingan shu bdtniki inson haqqlar ko'mitniki e'lon qilingan dokladniki shunchavalo kuchlik bir so'zlar tig'i ilinib turayotgan bir vaziyatda bundaq bir bu buyoga yuqur bir derecelik emel bu tayyillenişi içindirdi insanı. Emin Emniyette beyd o vay dünya her hal kişilik o meselelerde bulsun, nurgun dünyadaki meselelerin hal kılış, e, hem para bir yerdi. Öyle insanı e, halef halime şu, bir Arap bir sözü var. وَرَعْ اِشَّاتِ يَحْمِ الزِّئْبَ عَنْهَا فَكَيْفَ اِذَا الرُّعَاتُ لَهَا زِعَابُودَ Yani bir, bu, böyle de emniyette... bir padilaninki qo'ylarninki e, podichisi bo'rilarning yirtqich hayvonlarning padilarni yab ketishidan qovdash uchun harakat qildi uni vazifasi bu ammo bu she'rda ediki agarda podichilarni o'zi bo'rilar o' u bichora padilani ho bol xitoydak bir numussiz xitoydak bir jinoyatchi butun dunyoning har qaysi joylarida butun insonlarni ko'ziga qarab turib hech bir tamtirmasdan butun jinoyatlarni yaxshilik qilgandek tushuntiradigan bir maxluqlar dunyoda bo'lmis keraka bundaq bir maxluqlar bundaq chon huquq tutishi insoniyat uchun bir xatar aslida faqat biz uchun emas xo'sh 2023 ming yigirma uchinchi yildi qurbon hayit munosabati bilan ch aoti o'tkazildi albatta qadrli ko'rimalarmiz 30. iyun bu faqat istanbulniki turkiyada nurg'un xalqimiz yashayot albatta istanbulniki yashayotgan minglarcha xalqimiz yig'ilganbiz choii har yil o'tkazilib kelyodi xalqaro sharturkiston tashkilotlar birlik tarafidan mayli ruzat bo'lsin qurbon yit bo'lsin kan ko'lamda xalqimiz qatnashib birlikda yetilishib bu qarindoshlik mehri muhabbatini muhajiratda quldin kagancha quldin keli yetkazish uchun albatta dunyoni har qaysiaik nuru xalqimiz o'z e, yashayotgan davlatlarda xilma xil faoliyatlar bilan o'tkazdi albatta bu istanbuldagi faoliyatimizga kelsak faoliyat e, o'ttizinchi iyun o'tkazildi idoatulla od so'z qildi echilish so'zini qur'oni karim ivaidan keyin va bu yerda bu hilish fotning har yil okaz qandaq maqsadlar uchun okazilganligini qarindoshi mehr muhabbat va daim irade, küçük iradeden turuştuk, e, turuş için intay muhim iş bildirdi bu sözde. E, Şundakla e, idayetullah e, Oğuz Khan Efendi'nin sözdüğün ki, e, elbette İstanbul Valisi ve İstanbul Köşmeli İdaresi müdürü mütebrik sözü elbette halkımızda. Arkadın cemaat erbabı Abdülkadir Yapçan e, akümesi veya da halkımızda her daim kadar otluk sözleri bilen xitob қылды, pidokorlik ruhiy ruhimizni uyg'oq turishini bildirdi va keyin xalqaro turkistonliklar jamiyeti raisi burxon kovunjo apandi so'z qilib xalqimizni huyitini tabrik qildi va uyg'urlar bilan birga ekanligini bildirdi davommizda albatta faoliyat davomida o'smirlarimiz kichik cho'ng cho'ng kichik umoq farzandlarimiz E, şiirlerini diklemesi yakıldı. Ve karabak kız oğullarımız yani yüzlerce kız oğullarımız vatan temmesi e, her hitna en hoşal keyfiyatı bu. Prezidentlerimiz gelmesi ya hitlik taht birildi. E, Ulan hoşal kalış üşün. Ve ahırda bir kadem e, ustazımız Niyaz Damullah Cemil'in ki e, duası bilen faaliyetine e, ait ki onluk şekilde ahırlaştı. Hoş, kaderlik görmelerimiz. Allah Subhanahu ve Teala adın bana ee, bu şundak, hoşallık, ee, en tiz pürsette vatinimizde hür, müstakil vatinimizde ötküzüşke müyessere kılışın tüleyimiz ve şunun hoşuna hareket kılımız. Allah ömür bese ki, haberimizde ve hafta ahirdeki haftadaki haberimizi haberimizde köleşkisi ama bu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته